Assalomu alaykum hammaga, hurmatli Aris Invest obunachilari, salomatmisizlar? Bugun xudo xolis ikkinchi darsni olamiz. MetaTrader'ni to'liq o'rganib chiqamiz va sizlar bilishinglar kerak bo'lgan narsalarning hammasini bugungi kursimizning birinchi qismida o'rganasizlar. Demak, avvalambor kompyuteringizda bo'ladigan bo'lsa, kompyuterda bo'lmasa telefonda versiyasini birinchi dars ikkinchi qismida komandamiz a'zosi Eldorbek tushuntirib berganlar. Biz hozir mana kompyuterning versiyasini to'liq o'rganamiz. Yaponskiy switchlar nima hammasini shu hafta xudo xolisa tugatamiz va signallar bilan bemalol ishlaydigan bo'lasiz. Sizlar faqatgina aktiv. Demak, bilasizlar, bizda mana MetaTrader'ni qanday skechas qilish Google'dan MetaTrader 5, MetaTrader 4 deb yozasizlar va shunaqa sizlarda приложение chiqadi. Bu kompyuterning versiyasi hisoblanadi. Demak, bizga bilishimiz kerak bo'lgan narsalar nima o'rtoqlar? Demak, valyutani paralarini agar grafiklarini ko'rmoqchi bo'lsak, biz mana bu новый grafikdan qo'shamiz va har bir valyutani narxlarini ko'rishimiz mumkin, narxlarining tarixini, narx qanaqa ketyapti ko'rishimiz mumkin. Demak, bizda mana bu yoqda indikatorlar sizlarga hozircha kerak emas, bu narsalar keyinroq o'rganamiz. Новый orderlar, buy, sell, take profit, stop losslar nima? Shularni bugun to'liq o'rganib chiqamiz. Demak, avvalambor nimadan boshlaymiz? Kelinglar, mana bu time frame dan boshlaymiz. M1, M5, M15, M30, H1, H4, D1 bular nima? Mana bu time framelar o'zi nima? Va yaponskiy switchlar o'zi nima? MetaTrader'ni keyin mana to'liq obzorini qilsak bo'ladi. Avvalambor biz TradingView platformasiga kirib olamiz. Hozir demak, mana shu urinni kutib tak mayli. Demak, nimadan boshlashimiz kerak bo'ladi o'rtoqlar? Kelinglar, tushuntiraman sizlarga. Bizda ikki xil switchlar bor. Bilasizlar, buqalar bayga bozorni ko'taradi, shoxlari bilan deyishadi. Ayiqlar lapalari bilan bozor narxini sellga tushiradi deyishadi. Endi shu yaponskiy switchlardan boshlaylik. Hammani o'sha natijasini qo'yganda, har bir trader natijasini ko'rganda, sizlar mana shu yaponskiy switchlarga ko'zingizga tushadi. Mana bularga. Mana. Bizda grafik turi o'zi 3 ta. Shu bor, mana bunaqa lineyniy grafik turi bor. Lineyniy grafik turidan ko'proq urin bilan ishlaydiganlar foydalanadi. Ko'proq yaponskiy switchi. Mana. Avvalambor yaponskiy switchani chizib turib, men sizlarga nimaligini o'rgatib ketaman o'rtoqlar. Misol uchun biza til o'rganmoqchi bo'lsak, so'zlardan boshlaymiz, harflardan boshlaymiz, keyin nimadirlardan boshlaymiz. Shunaqa qilib biz tilni o'rganamiz, to'g'rimi? Mana biza forex tilini tushunmoqchi bo'lsak, qatga ketishini, narxini, bayga ketadimi, sellga ketadimi, narx yoki da flatda yuradimi, shularni tushunishimiz uchun avvalambor biz yaponskiy switchlarni to'liq izuchat qilishimiz kerak bo'ladi o'rtoqlar. Kopировать qilamiz bularni. Bizda buy yaponskiy switchasi bor va sell, ya'ni buqalarniki va ayiqlarniki. Sizlarga bo'li oddiyroq tilda, qishloqcha tilda tushuntiryapman, shu bu osonroq tushunishinglar uchun. Ranglarni o'zgartiraman. Demak, buni yashil qilamiz. Ot. Mana, buni bo'lsa qizil qilamiz. Ot, shu. Mana. Demak, tepadan yozib ketaman sizlarga, faqatgina 2x ga, 3x ga, 4x ga qo'ymasdan, prям konsentratsiyalarni bitta joyga qaratib ko'rishinglarni maslahat beraman. Demak, bizda buy bu sotib olish degan ma'noni bildiradi. Sotib olish. Tak. Bizda sell bor. Sell sotish. Buqalar switchasi buyda bo'ladi o'rtoqlar. Ayiqlar switchasi sellda bo'ladi. Tushunarli bo'ldi? Endi biz teksga kiramiz edi. Mana bularni buqalar deb yozamiz. Buqalar bo'ldi. Tradingda hech nima qiyin emas, hamma narsa oson. Prosta boshlovchilarga ozgina qiyin bo'ladi, lekin shu boshlovchilarning temalaridan o'tib ketganingizdan keyin sizlarga hammasi oson ko'rinadi. Ayiqlar, buqalar va ayiqlar. Endi yaponskiy switchi bizga forex tilini tushunish uchun kerak bo'ladi dedim sizlarga. Endi avvalambor switch qanaqa tashkil topgan, narx qayerdan ochiladi, qayerdan yopiladi, shularni bilishimiz kerak bo'ladi. Narx tepadan pastga ketmaydi, to'g'rimi? Narx tepaga ketish uchun, tepaga to'g'ri ketish uchun pastdan tepaga qarab ketadi. Shuni hisobiga bizda ochilish narxi pastda bo'ladi. Mana bu yoqda ochilish narxi bo'ladi, mana open. Mana tanasidan bo'ladi. Yopilish narxi tepada bo'ladi. Switchani yopilish narxi. Mana close bu yoqda yopilish narxi. Bo'ldi.
Mana bu o'rtoqli svechani tanasi hisoblanadi. Mana bu yoqqa yozaman. Mana bu yoqda svechani tanasi hisoblanadi. Tanasi. Bo'ldi. Mana bu o'rtoqli soyasi hisoblanadi. Mana. Bu soyasi hisoblanadi. Soyasi izdi. Misol uchun sizlar loy oyog'inglar bilan boshqa xonaga ketyapsizlar, to'g'rimi? Sizlarning oyog'inglarning izi shunda ko'rinib turadi. Qayerga borib keldinglar, nima bo'ldi? Prям pol oppoq bo'lsa, srazi ko'rinadi, loy bilan ketasizlar. Xuddi shunaqa biza bozorni qayerga borib kelganini, narxini, qanchalik tezlikda borib kelganini, qaysi narxni ko'rib kelganini faqatgina shu yaponskiy svechalarni soyalaridan bilishimiz mumkin bo'ladi. Kimdir buni dum deydi, kimdir boshqa narsani o'zi bilan soya deymiz. Mana soya. Bo'ldi. Buqalarniki demak pastdan ochilib, tepada yopiladi. Ayiqlarniki tepada ochilib, pastda yopiladi. Chunki narx tepadan pastga qarab yuradi. Mana ochilish narxi close, mana yopilish narxi ko'rayotgan bo'lsanglar. Mana bu yoqda. Tak, buni o'zimizga chizamiz. Mana bu yoqda tanasi. Mana tanasi o'rtoqlar va mana bular soyalari hisoblanadi svecha. Bu umuman qiyin emas. Agar juda ham qiynalayotgan bo'lsanglar, bu prosta konstruksiyalar har joyga bo'linganligidan dalolat beradi. Mana bu soyasi hisoblanadi. Mana bizda ikki xil turdagi svecha. Чтобы forex tilini yanada yaxshiroq tushunishimiz uchun screenshot qilib olishingiz mumkin o'rtoqlar. Endi to'liq ko'rib chiqamiz. Mana o'rtoqlar. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, men faqat rangini o'zgartirib qo'yganman. Xohishingizga qarab o'zgartirishingiz mumkin. Menda misol uchun oq tepaga ko'tarilyapti, seri pastga tushyapti. Mana narx qayerga borib kelyapti, nima, qayerdan qayerga ketyapti, mana tepaga ko'tarilyapti, pastga tushyapti. Bizani grafikimizni, valyuta qayerga harakatlanayotganini bizga yapon shag'amchalari ko'rsatib beradi, o'rtoqlar. Bo'ldi. Biz hozir faqatgina shuni bilib olishimiz kerak xolos. Bu birinchisi. Endi bizda time frame'lar nima deydigan bo'lsanglar, bizda M1 bor. Bu degani M ingliz tilidan olingan bo'lib, minutes, to'g'rimi? Minutes yoki minutes ingliz tilining talaffuzidan. Bu 1 minut degani. 1 minut. Mana. M5 bor. Bu 5 minut degani. M15 bor. Bu 15 minut degani. Undan keyin M30 chiqadi bizda. M30 bu yarim soat degani o'zi. Endi 30 minut. Mana yarim soat qilganman. Sizlarga bo'lib tushunarli tilda bo'lishi uchun H1 bu ingliz tilidan olingan bo'lib, hour agar sizlar o'zbekchaga perevod qilsanglar, soat degan ma'noni bildiradi. Bu degani 1 soat. Ketdi. H4 bor bizda. H4 bu 4 soat. 4 soat. D1 bor bizda. D1 days. Day degan ma'noni bildiradi, ya'ni 1 kun. Bo'ldi. Bizda keyin o'rtoqlar Weber, ya'ni bu weekly ingliz tilidan olingan bo'lib, bizda hafta, ya'ni 1 hafta. Va MN o'zingizlar ham dogадываться qilgandirsizlar, bu oylik ma'noni bildiradi, ya'ni month ma'nosini bildiradi. Bo'ldi. Endi ko'rib chiqamiz. M1, M5, M15, M30 mana bizda краткосрок, ya'ni qisqa muddatli time frame'lar hisoblanadi o'rtoqlar. Краткосрок qisqa muddat. Mana qisqa muddat. Краткосрок rus tilidan olingan bo'lib bo'ldi. Endi bizda H1, H4 уже D1 ham olsa bo'ladi. Средний срок, ya'ni o'rta muddat degan ma'noni bildiradi. Tekst topamiz. O'rta muddat. Bo'ldi. Keyin bizda bor haftalik va oylik time frame'lar. Mana haftalik, mana oylik time frame'lar. Bular bizda uzoq muddat degan ma'noni bildiradi o'rtoqlar. Uzoq muddat. Mana. Bo'ldi. Endi bu narsa bizga o'zi vobsheta nimaga kerak deydigan bo'lsanglar, bu yapon shag'amchalarini ochilib yopilishi o'rtoqlar. Ya'ni 1 minutda bir bitta yapon shag'amcha ochiladi. 5 minutda bir bitta yapon shag'amcha, 15 minutda bir bitta yapon shag'amcha, M30 da bitta shunaqa qilib ketaveradi. Misol uchun M15 da bitta yapon shag'amcha ochilib yopilguncha, M5 da уже 3 ta yapon shag'amcha ochilib yopilib bo'ladi уже. Bu bizga analizlarimizni bo'li har bir time frame'da ko'rib, bozor
aniq harakatini bilib olishimiz uchun kerak bo'ladi. Misol uchun, M30 da bitta yapon shag'amcha ochilguncha M15 da ikkita yapon shag'amcha ochiladi. To'g'rimi? M1 da 30 ta yapon shag'amcha ochilib ulguradi. H1 da bitta yapon shag'amcha ochilguncha M30 da ikkita ochiladi. To'g'rimi? Haftalikda ham xuddi shunaqa narsa. Bularni screenshot qilib olamiz o'rtoqlar. Biz o'chiramiz, mana udalить obyekti qilaman. Endi biz buni qayerdan bilishimiz mumkin degan savol tug'iladi, to'g'rimi sizlarda? Endi qaranglar, mana bu yoqda qaranglar. M5 da turibmiz biz. Mana 2 minut 19 sekunddan keyin uje yapon shag'amcha yopiladi va yangi yapon shag'amcha ochilib narx harakatlanaveradi. Mana hozirgi narx 17.32. Ya'ni 35 da uje 5 minut o'tgan bo'ladi. 30 dan 35 gacha bitta yapon shag'amcha ochilib yopiladi. Misol uchun M1 da M1 ga mana 1 sekund qolibdi. Mana yopildi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, mana hozir ikkinchisi chiqadi mana. Mana bay holatida yopildi. Вот ko'rayotgan bo'lsanglar, ikkinchisi chiqdi uje. Mana. Bayga ketyapti narx. Shunaqa qilib kuzatsanglar, o'zi ko'p narsani tushuna boshlaysizlar, o'rtoqlar. Tak, yana nimalarni tushuntirishim kerak sizlarga? Time frame'larni tushundik uje. Mana 1 soatda bir bitta yapon shag'amcha ochilyapti. Mana 4 soatlikda 4 soatda bir bitta yapon shag'amcha ochiladi. Bu analizlar uchun kerak o'rtoqlar. Kimdir, misol uchun, analiz qilib qo'yib, bitimni ochib, bemalol ishlarini qiladi. Kimdir polniy kuzatib, narx harakatini polniy kuzatib o'tiradi. Kimdir вообще boshqa narsa qiladi. O'sha bizga bu analizlarimizni to'liq holatda ko'rishimiz uchun kerak bo'ladi o'rtoqlar. Va eng qizig'i nimaga treyderlar ko'p kompyuterlar va monitorlar bilan o'tiradi deb o'ylaysizlar? Har bir monitorda har xil narx bo'lmaydi. Ya'ni bitta valyutani har bir time frame'ini kuzatamiz biz. Chunki mana M1, M15, M5 bu time frame'lar bizga narx уже analiz qilib bo'lgandan keyin kirish uchun zona topishga yordam beradi. Yo kirish uchun, yo bitimdan chiqish uchun. 1 soatlik, 4 soatlik вообще boshqa narsani ko'rsatadi. Narx harakati bitta o'rtoqlar. Zelkalarni hech kim yopib qo'ymaydi. Sizlar ochgan payt, xohlagan paytingizni ochasizlar, xohlagan payt yopasizlar. Shunaqa narsa. Haftalikda, oylikda uzoq muddatga narx qayerga ketishini biz bilishimiz mumkin. Time frame'lar bilan menimcha yapon shag'amchalarini to'liq tushunib oldinglar. Endi MetaTraderga qaytamiz. Mana MetaTraderda time frame'larni mana bu yoqda o'zgartiramiz. Mana M5, mana M15, mana M30, mana H1, mana H4, D1, V1, MN ko'rayotgan bo'lsanglar. Bizda 3 xil grafik turi bor dedim. Mana birinchisi bu grafika, oddiy, bu bizga liniyalar uchun kerak. Bu iborani hali sizlar tushunasizlar, boshlovchisizlar, oddiy holat, o'zingizlar qo'ymanglar, nimaga men tushunmayman deb. Bu yapon shag'amchalari уже o'rgandik biz nimaligini. Bu ko'proq ruslar ishlatadigan grafik turi hisoblanadi. Bu turida ham juda ham ko'p narsa biz bilishimiz mumkin. Narxi bundoq qilib biz qisqartiramiz, bundoq qilib kattalashtirib уже ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Menimcha bularni tushunib oldinglar o'rtoqlar. Bu birinchi qismi edi. Ikkinchi qismini xudo xolasa yapon shag'amchilarining turlarini va yana bir qancha ma'lumotlarni berib o'tamiz. Bu boshlovchilar uchun kurs. Bo'li osonroq tilda tushuntirdim o'rtoqlar. Chunki men bazaviy kursni ko'p o'tmayman. Boshlang'ich kurslarni sizlar o'rganinglar uchun o'tyapmiz, xudo xolasa. Chunki men faqatgina psixoanalizdan keyin o'taman. Yaxshilik evaziga hozir hammani bazaviy bilimi bo'lsin, ko'p treyderlarga aldanmasin degan hisobiga biz mana shu kursni yo'lga qo'ydik. Omad hammaga o'rtoqlar, sog' salomat bo'linglar.